بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله رب مز الله تعالى جب أداد همدو سنا سيوكلي حبيب مز پيغمبر مز رسول الرب العالمين محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم قدرودو صلوات لرمز fazilatli bu kunlarda hajjul masokin kunlarida rajab oyining beshinchi kunida barchalarimiz jam bo'lib turibmiz alloh taolo rajab oylarini bizu sizga barakotli bo'lmog'ini ramazonga tayyorgarlik oylari bo'lmog'ini robbim nasib aylab alloh ibodatu duolarimizni robbim qabul aylasin alloh taolo o'zining oyi ya'ni rajab oyi mening oyim dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shagbon oyi mening oyim dedilar ramazon oyi esa ummatlarim ya'ni bizning oyimiz dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ya'ni rajab ollohning oyi shabon payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning oylari ramazon esa ummatlar ya'ni bizning oyimiz inshoolloh alloh taolo fazilat aylasin barakot aylasin inshaolloh ramazonga o'rtada yana bir oy qoldi tamom rajab keldi mana beshinchi oltinchi buyog'i yugurib ketyapti o'rtada bir oy shagbon oyi qoladigan bo'lsa undan keyingi inshaalloh mart oyining yigirmasidan uyog'iga inshaalloh ramazon bo'ladi barchalarimiz ramazon oyiga tayyorgarlik ko'rib inshaalloh ibodatda duoda ya'ni ro'zadorlikda hammalarimiz bardavom bo'lishligimizni robbim nasib qilsin inshaalloh rajab oyining ro'zasi haqida ko'pchilik savol berishadi rajab oyida undan keyingi shavbon oyida rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqiqatda ro'za tutardilar ya'ni bu ro'zalar ham fazilat ham barakot ham nafl ham savob va inshaalloh ramazon va shagbonning ro'zalari ramazonga tayyorgarlik ro'zalar inshaalloh mana shuning uchun mana shu oylarda ro'za tutib qo'ysak yaxshi bo'ladi inshaalloh chunki bunga banda moslashadi ramazonga ehtiromini ko'rsatadi va inshaalloh duolar yaxshiliklar savob amallarga inshaalloh dohil bo'ladi alloh taoloni o'zi barchalarimizdan mana shunday fazilatli oylarda go'zal ibodatlar qilmog'imizni robbim nasib qilsin inshaalloh bugungi jumaaru maruf soatlarimizda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning suyukli sahobalaridan islomning katta ham ilm ham dunyo ham fatvo ham salohiyat jihatidan buyuk sahobalarining hayotlaridan inshaalloh katta iqtiboslar olgan holatda qisqacha sahobalar hayoti to'g'risida inshaalloh to'xtalib o'tamiz olimlarimiz aytadilar islomga kiruvchilarning sakkizinchisi ya'ni is, islomga avval kirganlardan umar roziyallohu anhuning sahoba umar roziyallohu anhuning xalifalik saylashlikda oltita oltita ya'ni ularga maslahat berguvchi ularni tanlovida u kishining nomlari zikr qilingan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu kishining borasida bir necha hadislar aytgan va bir necha duolar qilgan nafaqat rasululloh nafaqat rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zavujayu mutoharotlari u kishining haqqilariga duolar bildirishgan sahobalar orzu qilishgan va bugungi kunda din olamida dunyo olamida butun bashariyatga eng katta namuna va iqtibos qanday iqtibos ya'ni bizda tushuncha bor musulmon odam kambag'al bo'lishligi kerak musulmon odam darvish bo'lishligi kerak musulmon odam dunyoni tark etishligi kerak musulmonga boylik yarashmaydi degan noto'g'ri tushunchani olib tashlashlikka sababchi bo'lgan buyuk sahobiylardan abdurahmon ibn avuf roziyallohu anhu bugungi kunda savol bilan murojaat qiladigan bo'lsak dunyodagi eng boy inson kim ilon mask hozirgi kunda kimdir aytadi bill gayts deydi yoki dunyoning o'ntaliklari zikr qilinayotgan paytda ilon mask bill gayts undan keyingi boylarning pul miqdorlari yoziladi nechi milliard dollar puli bor falon qancha puli bor falon qancha narsasi bor dunyo tarixida abdurahmon ibn avufning o'sha zamondagi o'sha zamondagi ya'ni o'n to'rt asr oldin zamondagi pullari bugungi kundagi qiymatga chaqilsa besh yuz yigirma sakkiz milliard dollar bo'ladi bunaqangi boy hali yo'q ilon maskni ham puli buncha emas bill gaytsni ham puli buncha emas ya'ni dunyo tarixidagi eng boy inson kim sahoba abdurahmon ibn auf roziyallohu anhu bu kishi kim bu kishi musulmon bu kishi rasulullohni sahobalari bu kishi kim jannatga tirik bo'la turib bashorat berilgan o'n sahobiydan biri birodar abdurahmon ibn auf tirik edilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashorat berdilar abu bakr umar usmon ali abdurahmon ibn avf va undan keyin saat boshqa boshqa sahobalarni bular tirik bo'la turib bular o'lsa jannatiy bo'ladi dedilar tiriklik vaqtida de jannat bashoratini berdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'shanday odam kim dunyoning boy insoni ya'ni bu tushuncha qanday tushuncha musulmon odam eski juldur kiyim kiyish kerak musulmon odam dunyoni tark qilishlik kerak musulmon odamni boy bo'lishligi mumkin emas degan fikrlarni batamom olib tashlashlikka miyadan olib tashlashlikka majbur qilgan sahobiy kim abdurahmon ibn af bugungi kunda ham dunyoning eng boy odami o'sha zamonda ham shunchalik ehson qilganlarki haqiqatda odamning aqli buni tasavvur qila olmaydi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam rasulullohga da'vat topshirilganda musulmonlar sekin sekin soni o'sib borayotgan vaqtda umar roziyallohu anhu abdurahman ibn avuf abu bakr siddiq roziyallohu anhudan ikki kun keyin islomga kirdilar islomiyatdan oldin abdurahman ibn aufning ismlari abu amr edi abdu amr abdu amr ibn avuf edi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uni abdurahmonga o'zgartirdilar abdu amr degani amrning quli degani shunga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam u kishining otlarini o'zgartirdilar abdurahmon ibn avf bo'ldilar u kis aufning o'g'li abdurahmon abdurahmon o'n uch yil o'n uch yil davomida makkada qanchalik go'zal va fazilatli yurgan bo'lsa o'n uch yildan keyin hijratga ruxsat bo'ldi hijrat qildilar hijrat qilguvchilarni ya'ni vatanini tashlab ketuvchilarni ham avvalgi o'rinlarda turdi ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam hijrat qilinglar dedilar abdurahmon ibn avuf ho'yp dedi hijrat qilyapti endi abdurahmon ibn avuf hijrat qilganlaridan keyin olloh taoloni fazli alloh taoloni barakoti ila madinaga bordilar madinaga borganlarida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam madinaning kattalari madinaning boylariga makka muhojirlarini o'rtoq qildilar ya'ni qiyomatlik aka uka qilib qo'ydilar shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam saad ibn robiya ah degan odamga abdurahmon ibn avufni qiyomatlik aka uka ya'ni muhojirlarni muhojirlarni ansoriylardan birga biriktirardilar sen bunga bu qaraysan sen bunga bu qaraysan sen unga qaraysan bir biri bir biriga bir, vakil qiyomatlik aka uka bo'lardi saad ibn rabia bilan abdurahmon ibn auf qiyomatlik aka uka bo'ldi qo'l tashlashdi rasululloh ularni o'rtoq qildilar ular xo'p deyishdi saad ibn rabia madinaning eng katta boylaridan edi boy odam edi shunda aytdi ey abdurahmon senga yarim molimni beraman yarim moli davlatimni beraman senga deganda ikkinchi rivoyatda de keladi saad ibn robiyani ikkita katta bog'i bor edi madinada abdurahmon ibn aufga aytdilar bittasini sen ol sen borib tanla qaysi bog'ni olasan bittasini sen olasan bittasini men olaman dedi abdurahmon ibn aufning iffatlarini qarang yo'q dedilar minnatdorchilik bildirdilar rahmat aytdilar olloh seni molingga umringga farzandlaringga baraka bersin dedilar va biriktirilgan qiyomatlik o'rtoqlariga aytdilarki menga bozorni ko'rsating menga hech narsa kerak emas dedilar menga bozorni ko'rsatsangiz bo'ldi dedilar o'n uch yil davat bo'ldi abdurahmon ibn avf butun hamma narsa makkadan ketgan muhojirlar nol bo'lib ketdilar u yoqda hamma narsa uylari narsalari kiyimlari hamma narsani qoldirib ketdilar yashirincha jonlariga tahdid bo'lmasin deb yashirincha chiqib ketdilar shunda abdurahmon ibn afni hech narsalari yo'q menga bozorni ko'rsating dedilar bozorni ko'rsatdi o'rtoqlari bozorda tijorat qila boshladilar chunki tijorat ilmini juda yaxshi bilardilar aytadilar o'sha payt abdurahmon ibn af men bozorga bordim bozorning kattalari yahudiylar ya'ni yahudiylar bozorni boshqaradi bozor ribo ustiga qurilgan o'sha vaqtdan beri men bir fikrni targ'ib qilaman qanday bizni bozorimiz alohida bo'lishli kerak bizga o'zimizga yangi bozor kerak ya'ni eski bozor yahudiylarni qo'lida u ribo ustiga qurilgan bozor yahudiylarniki bozor ribo ustiga qurilgan biz o'zimizni bozorimizni qurishimiz kerak dedilar haqiqatda alloh subhanahu va taolo bir bozorni boshqaradigan va biz bir bozorga yuk beradigan butun madina ahlini ta'minlaydigan ta katta tijoratchilardan qildi nega bugun olloh taoloni fazli ila siz o'zingiz bir tijoratchisiz yo oila boshlig'isiz qanaqangidir yoshga yetgansiz sizdan birov so'rasa birodar buncha hayotning mana shu o'rinigacha siz nima ishlar qilgansiz boshlig'ingizdan nimalar o'tgan desangiz nima deydi o men deydi falon joyda ishlaganman unaqa ka qiyinchilik ko'rganman mana bunaqangi uddaburonlik qilganman bu joyda u qilganman bu joyda bu qilganman deydi ey birodar sendaqa ishlaydiganlarni ko'pisini ko'rganmiz gap agar olloh olloh bizni muhofaza qilib bizga olloh ilhom berib rizqimizni vaqtida joyida olloh bizni qo'llab quvvatlamasa bizdan ham ko'p udda bo'ronlar bor bizdan ham ko'p mehnat qiladiganlar bor bizdan ham ko'p baquvvat insonlar bor bizlardan ham ko'p tanishi borlar bor ularga olloh bermadiku abdurahman ibn avfdan so'ragan ekanlar siz bu darajaga qanday erishdingiz deganda de, abdurahman ibn av vallohi meni bitta tijoratda bir qoidam bor bir qator vallohi men hozirgacha tijorat qilsam tijoratchilar buni eshitsin hozirgacha foyda qiladigan bo'lsam foydamni kam sanamadim oylik olyapman bir million kama kam men biron marta shuni kam demadim qanaqangidir foyda qilsam qanaqangidir ishimga menga haq berilsa uni kam demadim va ikkinchi qoida qarzga nasiyaga ishlamadim dedilar tijoratchilar buni eshitsin buni hamma eshitsa bo'ladi birinchi qonun qoidasini qilib bilamiz demak bugun olayotgan daromadimiz ish haqqi bo'ladimi tijoratdan foyda bo'ladimi nima bo'lsa uni kam demaymiz bugun endi yani olloh taqdir qilgani shu agar olloh taolo shuncha taqdir qilmasa edi biz yugurib topamizmi chopib topamizmi moshinani haydab chopatiramizmi o'tirgan joyimizdami o'sha narsa bizga nasibamiz keladi birodar demak nasibamiz kelsa uni kam demaymiz ikkinchisi bor ikkinchisi buni buni ko'pchilik qila oladi yoki qila olmaydi men bunga taklif ham bermoqchi emasman masjiddan keyib domla nasiyaga ishlamanglar degan gap chiqmasin abdurahmon ibn <imitation> avf umrlari davomida nasiyaga ishlamagan naqdga olgan naqdga sotgan tamom u kishining qoidalari nasiya nasiya bu xorlik nasiya bu g'am nasiya bu kambag'allik dedilar chunki haqiqatda shu nasiyaga berdingiz to u beradi sizda g'am u bermasa kambag'allik va shuni kutib o'tirib shunga xafa bo'lib tijoratni yig'ishtirish bu xorlik abdurahmon ibn afni qoidalari shu edi hozir to'g'ri tushunamiz nasiyasiz ishlab bo'lmaydi lekin mana shu ish abdurahmon ibn aufning qoidalari bo'lganligi uchun alloh taolo u kishiga fazil berdi va aytdilar bu bu ikkinchi ikkinchi sabab bu birinchi sababni hozir aytamiz birinchi sabab dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni duolari qanday duo aytdilar men madinaga ko'chib kelganimdan keyin meni meni qiyomatlik akam menga bozorni ko'rsatdi men bozor bilan tijoratchi yuk toshidim masalan undan keyin u bu narsani olib sotadigan bo'ldim alloh taolo fazil bera boshladi va men uylandim dedilar uylanganimda de, bir kun rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilariga bordim rasululloh hayratlangan holatda meni kutib oldilar chunki mendan kuyovlar sepadigan xushbo'ylikni hidi kelayotgan edi dedilar bizda ham borku mana yangi uylar uylanganlarni yuzida yaltir yultir bo'lsa ha uylandingmi deb qo'yamiz masalan o'shanda ham aynan kuyovlar sepadigan sariq narsami yoki xushbo'ylikka o'xshagan bir narsa bor edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam abdurahmon ibn afuf nima gap dedilar u uyalibgina aytdi uylandim yo rasululloh dedi qarang mana shu joyda avlim valoi ey abdurahmon bitta qo'y so'yib bo'lsa ham bir to'y qil dedilar o'shanda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ey abdurahmon O men senga islomiyatni o'rgatdim men payg'ambarman men falonman men seni faloncha bilan o'rtoq qilib qo'ydim nega meni to'yingga aytmading demadilar demak bo'larkan demak men domlasimanku nega meni nikohni o'qitishga chaqirmasa chaqirmasalaringiz bo'ladi masalan men ustasimanku men ustasimanku men unga hunarni o'rgatganman meni to'yga nega chaqirmadi chaqirmasa bo'larekan va rasululloh sollallohu alayhi vasallam nega meni chaqirmading demadilar e bir qo'y so'yib bo'lsam bir to'y ber dedilar bir odamlarga bildir dedilar uylanganingni demak nima deydi to'yning eng kami eng minimalnisi bitta qo'y so'yib oshna og'ayniga tarqatishdik bo'ldi undan ortig'i ortiq bugungi kunda yuzlab qo'ylarni so'yib bir osh beryapmiz to'y beryapmiz hech foydasi yo'q uni mana shu holatda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar ey abdurahmon sen mahrga nima berding deganda abdurahmon ibn avuf aytdilar danak danak borku danak miqdoricha keladigan tilla berdim dedi mahrga shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam abdurahmon ibn avufni duo qildilar duolari qanday bo'ldi barakallohu laka ai sening molingga olloh baraka bersin bir qo'y so'yib bo'lsa ham bir to'y qil dedilar valima qil dedilar bo'ldi dedilar abdurahmon ibn avufdan so'ralsaki ey abdurahmon siz bu darajaga qanday erishdingiz deganda rasulullohni duolari bilan dedia nega qachon rasululloh meni duo qildilar ey olloh ey abdurahmon olloh seni molingga baraka bersin bir qo'y so'yib bo'lsa ham ehson qil devuvdilar o'shanda rasulullohni duolarini olganman dedi o'shandan keyin aytadilar abdurahmon ibn auf men bir toshni qimirlatadigan bo'lsam yo tagidan oltin chiqadi yo bir kumush chiqadi dedilar rasulullohni duolari ya'ninima nima bundan maqsad nima birodar duo oling tijoratchimisiz demak molingizga baraka yog'ilishligini xohlaysizmi birodar duo oling kim bo'lsa ham qat'iy nazar duo oling ota onangiz bo'ladimi ustozingiz bo'ladimi yoshi qari bo'ladimi birodar bechora bo'ladimi kasal bo'ladimi birodar bir narsa bering duo qiling tamom bir narsa bermasangiz ham meni duo qilib qo'ying deng demak tijoratchilarga asosiy qonun qoidalari nega abdurahmon ibn avuf tijoratchilarning ustozi bu kishi demak har bir tijoratchi abdurahmon ibn avufni tarixlarini boshdan oxirigacha o'qisin har bir mo'min musulmon o'qisin birodar abdurahman ibn auf sizga eng katta namuna payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ibn auf abdurahman ibn avuf haqida ko'plab hadislar aytdilar abdurahman ibn avuf rasululloh bilan ko'p muloqotda bo'lardilar abdurahman ibn avuf rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan ko'p narsalarni bizu sizga namuna o'laroq o'rgatdilar tabuk g'azoti edi tabuk g'azoti abdurahmon ibn aufning fazilatlariga yana fazilat qo'shgan ulkan amallaridan qanday tabuk g'azoti edi tabuk g'azotidan oldin madinaga qurg'oqchilik keldi madina ahlida hech narsa yo'q edi g'azotga chiqishligi kerak qo'shni tomon juda qattiq katta askarlar va juda go'zal qurollar bilan qurollangan madina ahli sahobiylar va ansorlarga hech narsa yo'q abdurahmon ibn auf rasululloh turdilar masjidda edilar turdilarki biz g'azotga chiqyapmiz kimki musulmonlarni askari uchun qurol aslaha bo'ladimi qanaqangidir yordam bo'ladimi qanaqangidir narsa bo'ladimi bersin dedilar ollohni yo'lida dedilar shunday abdurahmon ibn um, abdurahmon ibn af o'rnilaridan turdilarda uyga borib yetti yarim kilo tilla olib keldilar umar roziyallohu anhuni oldilariga ki qo'yganlaridan keyin aytdilar ey rasululloh manimcha abdurahmon savob o'rnida bir gunoh qilyapti buni farzandlari ko'p ayollari bor bu manimcha hamma narsasini tijoratidagi butun narsalarni bizlarga ki olib keldi biz buni olib ishlatamiz askarlarga lekin biz to g'azotga borib kelguncha uydagi a'zolari ayollari och qoladi deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam muhabbatni qarang abdurahmon ibn Afnid, ey abdurahmon tur o'rningdan ho'p sen buncha narsani bizga olib kelding biz buni baytul molga ya'ni musulmonlarni askariga ishlatamiz xo'p uyingga nimani qoldirding desa abdurohmon ibn avuf nima dedilar bundan ko'prog'ini qoldirdim dedilar senda de bundan ham ko'prog'i bormi deganda yo'q dedi mol jihatidan borim shu lekin uyga qoldirgan narsam bundan ham kattaroq narsa nima deganda olloh va uning rasulining muhabbatini qoldirdim olloh taolo farzandlarim ayolimni rizqiga kafil ekanligini va'dasini ularga qoldirdim borim shu dedilar ey rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni ishlating dedilar rasululloh ishlatdilar buning evaziga alloh taolo nima berdi tabu g'azotida abdurahmon ibn auf bir joyga borayotgandilar rasululloh orqada qoldilar bomdod namozini vaqti bo'ldi bomdod namozida qaradilar rasululloh yo'qlar abdurahmonga aytdilar ey abdurahmon siz imom bo'ling bomdod namozini vaqti chiqib qolmasin rasululloh ham yo'lda sahobalar bilan mumkin namozni o'qiyotgan bo'lsalar shuning uchun kech qolgan bo'lsalar dedilar abdurahmon ibn auf allohu akbar deb quloq qoqqandi birinchi rakatni o'qib bo'layotgan vaqtda rasululloh sollallohu alayhi vasallam keldilar yetib keldilar abdurahmon ibn auf imomlik qilayotganda tisirilmoqchi bo'ldi orqaga ketmoqchi bo'ldi rasululloh uni oldinga qo'ydilar ya'ni namozxonlar qatorida rasululloh sollallohu alayhi vasallam abdurohmon ibn avufga iqtido qildilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga u kishi peshqadam peshvo bo'lib namoz o'qib berdi bu narsa tarixni ikki marta bo'lga abu bakr va abdurahmon ibn avf tamom mana shu holatda olloh taolo fazil ayladi yaxshilik ayladi tabu g'azotidan ehsonning mukofotini bu kishi ko'rdilar va aytadilar sahobalar tabukka bu abdurahmonni yetti yarim kilo tilla bergin uyog'da tursin tabuk g'azotida shunaqangi urishardiki tabukdan keyin abdurahmonni ko'rdim yigirmata joyida nimasi bor nuqsoni bor jarohati bor hatto jarohatning kattaligidan ba'zi bir jarohatga qo'l kirib qoladi kattaligidan abdurahmon ibn avf mana shunday jasorat ko'rsatdilar abdurahmon ibn avufning boshqa bir masaladagi yordamlari bir g'azotga chiqayotgan vaqtlarida musulmonlarga bir yarim mingta tuya ikkinchi g'azotda besh yuzta tuya bir g'azotda ikki ming kumush tilla ikkinchi g'azotda to'rt ming tilla ehson qildilar birodar o'sha paytdagi eng zo'r moshina tuya bo'lgan eng zo'r moshina ot ya'ni qarang bir yarim mingta moshina olib bergan u bir yarim mingta masalan ikkinchi masala abdurahmon ibn aufdan so'rashgan ekan siz nega buncha ehsonga peshqadam bo'lib birinchi o'rningizdan turasiz deganda men ertalab o'n dirham ehson qilsam kechqurunga olloh menga yuz berayotgan bo'lsa yuzni tayyorlab qo'ygan bo'lsa nima uchun me men ehson qilmasligim kerak dedilar nega men ehson qilmayman ertalab o'nni beryapmiz kechqurun yuzni olyapmiz nega men ehson qilmasligim kerak dedilar madinani un bilan yog' bilan shakar bilan boshqa boshqa oziq ovqat mahsulotlari to'liq atir upa kiyim kechak butun ya'ni inson hayotidagi kerak bo'lgan narsalarni abdurahmon ibn auf keltirib berardilar abdurahmon ibn avuf taxriban yetti yuz sakkiz yuzta tuya bilan narsa olib kelardilar bir kun qanday bo'ldi abdurahmon ibn auf madinaga qurg'oqchilik kelyapti tabuk g'azotidan ozgina oldinroq madinaga yetti yuzta tuyo kelyapti yetti yuz tuya kelayotgan vaqtda madinaga to'polon shov shuv boshlandi qanday abdurahmon ibn avuf o'zi boy eng boyimiz uning yana yetti yuz tuya kelyapti yetti yuz tuya degani qimmatbaho narsalar yetti yuz moshina yetti yuzta isuzu masalan en kelyapti eng kerakli narsalar shuni sotish kerak madina ahlini tijoratchilarini ichida g'alag'ovur boshlandi abdurahmon ibn avf o'zi boy odam yana eng qurg'oqchilik vaqtida uning yetti yuzta tuyasi kelyapti pulni zo'r ishlab oladi o'zi boy bundan ham birga uch bo'ladimi birga to'rt bo'ladimi sotsa hamma oladi majbur yo'q narsa deganda butun tijoratchilar abdurahmon ibn avufni oldilariga bordilar ey abdurahmon sen qancha sarflading o'sha tuyalaringga falon qancha sarflaganlaringni yo'l xarajatlarini ishchilar xarajatini hammasini hisobla shuni bir barobarga oshirib senga to'laymiz yuz ming xarajat qilgan bo'lsang shuni ikki yuz ming qilib beramiz dedilar abdurahmon ibn af yo'q dedilar ikki barobar qilib beramiz uch barobar qilib beramiz to'rt barobar besh barobar qilib beramiz bundan ortig'iga madinani tijoratchilarini puli yetmaydi chunki yetti yuz tuyada juda ko'p narsa bor bundan oshig'iga sotolmaysan chunki sotib oladigan yo'q dedilar abdurahmon ibn avf bor dedilar kim dedilar o'n barobarga sotib olaman degani bor dedilar endi yani birga o'n madina ahli aytdi unaqasi bizda biz madinani eng katta tijoratchilarimiz bizdan boshqasini puli yo'q biriga o'n sotib oladigan qanday bor ekan yo'q dedi bunday bo'lmaydi dedi abdurahmon ibn av yo'q dedilar sotmayman molimni dedilar birga o'n bo'lsa mayli sotaman dedilar butun madina tijoratchilari qiziqardi abdurahmon kimga sotadi endi buni madinaga qurg'oqchilik zo'r pullab oladi buni haqiqatda shu narsa kerak qurg'oqchilik un yog' shakar boshqa mahsulotlar yo'q kiyim kechaklar ham yo'q pul bor lekin qurg'oqchilik zo'r pullab oladi shuni kutayotgandilar kimga sotadi kimga sotadi kim sotib oladigani bor edi madinaga yetti yuz tuya birin ketin kela boshladi abdurahmon ibna ah, butun madina ahlini chaqirdilarda yetti yuz tuyani tuyalari bilan unga vakil qilgan qullar bilan birma bir hammasini madina ahliga ehson qildilar butun hamma narsasini tijoratchilar keldi ey abdurahmon sen nima qilyapsan sen birga o'nga sotaman degandingku yo'q dedilar men birga o'nga ham rozi emasman olloh nima dedi birga o'n kamida bo'lmasa yetti yuz dedi barobar qilib qaytaraman dedi men shunga rozi bo'lib hammasini qarang mol kelyapti shafyorini ham ishga beryapsiz moshinasini ham sot pulini ber ehson qilyap deyapsiz ichidagi yuklari bilan bunaqangi tijoratchini biz ko'rmadik hali lekin abdurahmon ibn av yetti yuzta tuyadagi qimmatbaho va kerakli narsalarni hammasini madina ahliga tuya puyasi bilan ehson qildilar abdurahmon ibn av vafot etdilar alloh taoloni taqdiroti bilan yashadilar vafot etdilar vafot etganlarida misli ko'rilmagan darajada meros qoldi u meros payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ayollariga ham yetdi ayollariga ehson qildilar ya'ni oysha onamizga unga bunga hammasiga va oisha onamiz nima dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdim aytgandilar men vafot etganimdan keyin rasululloh ham vafot etganlar o'sha payt men vafot etganimdan keyin sizlarga sabrli va jasoratli inson sizlarga yaxshilik qiladi dedilar abdurahmon ibn avuf rasulullohni ayollariga mukammal ta'minotni qilardi u kishi hajga borsalar birga hajga borardi tuyani ustiga o'tirsalar unaqa kajavaga o'xshagan bir narsa o'rnatib berardi u kishilarni rasulullohni ayollarini muhofaza qilardi xizmatlarida bardavom bo'lardi rasulullohni hadislari sabrli odam sizlarga yaxshilik qiladi mendan keyin va oisha onamiz duo qildilar ya robbiy abdurahmon ibn auf qilgan ehsonlarini evaziga qiyomatdagi salsabil degan ariqdan suvdan olloh u kishini rohatlantir u kishiga taqdir qil deb abdurahmon ibn avfga duo shunaqangi duolar qilardilar abdurahmon ibn avf vafot etdilar vaqt soat yetti merosxo'rlarga taqsimlandi pullar har bir merosxo'rga ikki mingta tuya besh yuzta ot uch mingta qo'y va bundan tashqari farzandlarga bundan tashqari pullar tillalar narsalar qoldi va qur'oniy ta'limot bo'yicha merosdan sakkizdan biri sakkiz bo'lakdan bir qismi ayollarga beriladi to'rtta ayollar bor edi sakkiz bo'lakdan biri ayollarga taqsimlanayotgan vaqtda ishchilar aytadi biz ayollarga tillalarni taqsimlab berayotgan vaqtda bolta bilan biz urib kilolab tillolarni taqsimladik o'sha paytda tillo taqsimlanayotgan vaqtda boltalarni urayotgan ishchilarni qo'li qavarib qoldi dedilar shunchalik ko'pligidan alloh taoloni o'zi fazil aylagan mana shunday holatda abdurahmon ibn avuf vafot etdilar va merosxo'rlariga mana shuncha narsalar qoldi inshoalloh abdurahmon ibn avuf roziyallohu anhu katta tijoratchilardan buyuk darg'alardan buyuk insonlardan sahobalardan tirik bo'la turib jannatga bashorat berilgan insonlardan u kishining qoidalari halollik edi ribo ustiga tijoratni qurmaslik edi yolg'on gapirmaslik edi nasiyaga ishlamaslik edi kam foidaga bo'lsa ham rozi bo'lishlik edi birodar birodar mana shunday abdurahmon ibn avufni tarixlarini o'qing mana shunday tijoratchi bo'ling siz birodar sizga ham alloh xuddi shuncha katta hajmda tijorat molini Alloh taqdir qiladi inshaalloh. bugungi kunda tijoratchilarga ajablanamiz bugun insonlarga ajablanamiz tijoratda yolg'on tijoratda aldov tijoratda ko'z bo'yamachilik tijoratchilarning ba'zi bir xodimlari ishlamay turib ishiga haq so'rash masalan vaqt o'tsin uchun ishlash oy to'lsin uchun ishlash birovni aldash birodar bir narsa bor siz ishlasangiz ham ishlamasangiz ham olloh taqdir qilganini olasiz siz go'zal ishlab bersangiz ham yoki ishlamasangiz ham tijoratchiga qancha nasiba yozilgan bo'lsa shuni oladi birodar rizq masalasida talvasaga tushishlik bu shaytondan abdurahmon ibn auf mana bu kishi misol keltiradigan bo'lsak eng dunyoning eng boy odamlaridan birodar hayotlaridan iqtibos oling siz ishoning siz iymon keltiring abdurahmon ibn auf bir narsani bizuv sizga o'rgatdilar qanday narsa musulmon hayotida ya'ni insonlar hayotida pul muhim narsa emas abdurahmon ibn auf aytadilar odamlar aytadi bizlar xodimlar qullar ovqatlanayotgan vaqtda abdurahmon ham kelib men bilan ovqatlanardi tashqaridan turgan odam qaysi biri qul qaysi biri hojisa ekanligini bilib bilmasdi agar abdurahmonni tanisa mana shu xo'jayin derdi bo'lmasa tashqaridan turgan odam xuddiinki bizlar kabi bir ishchi bo'lsa kerak deb o'ylardi abdurahmon shunchalik sodda odam edilar abdurahmon ibn av bir kuni ro'za tutgandilar ro'za tutayotgan vaqtlarida xodimlari chiroyli mazali uch to'rt ovqat keltirishdi uch to'rt ovqat keltirganlaridan keyin abdurahmon ibn a yig'ladilar nima uchun yig'layapsiz deganda de, musab ibn umayr roziyallohu anhu musab ibn umarni tarixini men aytib berganman bundan oldingi jumalarda madinadagi kichkina yosh eng badavlat xushbo'yligini surtib bir ko'chadan o'tsa bir kundan keyin bo'lsa ham mana shu ko'chadan musab ibn umayr o'tgan deb bilgan va Ta alloh taoloni fazli ila imkoniyat islomga kirgandan keyin butun boylikni onasi tortib qo'yganda qullar qatorida juda kambag'al holatda hech narsasiz qolib juda qiynalganliklari masalasini biz jumada aytib berganmiz musab ibn umayr deydilar mendan ham fazilatli afzal odam edi musab ibn umayr vafot etdi vafot etganda biz unga bitta kiyim topdik ya'ni kafanlashga kafanlasak yuzini yopsak oyog'i ochilardi oyog'ini yopsak yuzi boshi ochilinib qolardi biz mana shu holatda musab ibn umayrni ko'mdik dedilar lekin endi bugungi kunda men bu qanday go'zal taomlar chiroyli narsalarni men qanday yeyman bularni hammasini chiqarib ehson qilinglar dedilar o'sha kuni ovqatlanmadilar suv bilan xurmo bilan ovqatlandilar ro'zalarini ochdilar mana shunday bu narsa abdurahmon ibn avufni hayotlaridan inson hayotida pulning qanaqangi qiymati ya'ni qiymatsiz ekanligi dunyodagi eng qiymatli narsa iymon ekanligini tushunchasini biz olsak bo'ladi haqiqatda ham shunday birodar bugun lekin biz bugun adashayotganimiz shaytoniy vasvasaga kirib qolganimiz uchun hamma narsani pulda deb o'ylaymiz imkoniyatda deb o'ylaymiz shunaqangi tushuncha bizga kirib qolgan birodar birodar to'rtta beshta arzimas odamlaringizni qo'ying sizni moshinangiz sizni kiyimingiz sizni mansabingizga qarab sizga muomala qiladiganlarga tupuring birodar u kerak emas birodar sizni iymoningizga sizni amalingizga sizni taqvoyingizga qarab muomala qiladiganlar bilan muhabbatli bo'ling birodar dunyoning arzimas matohlari hech kimga vafo qilmaydigan narsalar uchun bugun muomala qiladiganlar bizga nimaga kerak o'zi aslida bizga kerak emas bizni iymonimizga qarab kam bo'lsa ham o'zi iymonimiz ko'p baquvvat demaymiz biz zarra bo'lsa ham iymonimizga qarab ibodatimizga qarab o'sha namozxonligimizga qarab halol taqvodor ekanligimizga qarab muomala qiladiganlar va shu qatorda bo'lguvchilarga siz talpining birodar va Ta alloh taoloni o'zi shunda yaxshilik beradi shunda fazilat beradi alloh taoloni o'zi bizu sizni qo'llab quvvatlaydi inshaalloh shuning uchun bir dunyoni bir masalasidan voz keching shior bo'lib qolgan bugun bugun odamlar uyimizga qarab bizdan qiz oladi uyimizga qarab bizdan bizga qiz beradi uyimiz va moshinamiz pulimizga qarab bizlar bilan odamlar oldi berdi qiladi birodar unaqa odamlar kerak emas birodar bir yigit keldi kecha birodar deydi domla deydi men taksist odamman deydi hop men yigirma yetti yoshga kirdim hali uylanaolmayapman nega desam jentra mingan birodarlarim o'zi hech narsasi bo'lmasa ham o'zi namozxon bo'lmasa ham qo'lidan hech narsa kelmasa ham qizlar unga xo'p deb uylanyapti men uylanolmayapman qayerga borsam sen taksistmisan deyapti deydi men buni sotib deydi kreditga kattaroq yaxshiroq moshina olaman birodar bunday qilma iltimos qilaman sen bunday qilma ularni kimga uylanayotganligi oilani qanday qurayotganligi boshidan ma'lum birodar sen halollikni tanla demak seni hali tenging chiqmagan sen bu fikrdan qayt dedik maslahat berdik birodar undan ko'ra sen buni sotda bir tijorat qil piyoda yur seni nasibang bo'lsa o'sha tegadigan bo'lsa sen o'shanga sovchi qo'yadigan bo'lsang o'sha yo'lingni ustidan chiqib qoladi olloh senga taqdiri bo'ladi olloh taoloni fazilati senga bo'ladi birodar bugun mana shu narsalarni o'zimizga qoida qilib oldik birodar aslida bunday emas birodar bugun nogiron odamlar ham uylanyapti bugun kasal odamlar ham uylanyapti nima deb o'ylaysiz moshinasi yo'qlar butun umr bexotin o'tganmi uylanolmay o'tganmi masalan birodar siz chiroyli kiyimda yaxshi moshinada borsangizu ishingiz bitadi demak chiroyli kiyimi yo'q moshinasi yo'qlarni ishi bitmaydimi birodar birodar bir aqlga farosatga mantiqqa qarab bir ishlang shaytonni yo'lga kirib qolmang birodar halol bo'ling taqvo qiling ibodat qiling ehson qiling olloh sizga beradi birodar alloh taoloni o'zi hammalarimizga yaxshilik fazilat go'zal ilm inshaalloh siz aziz jamoatdan duo talab birodarlarimizni hammalarini duolarini ijobat aylasin farhod aka siz aziz jamoatdan ishlarini rivojini so'rab duo talablar iskandar aka safarga chiqayotgan ekanlar hamidjon gulshan opa safarga chiqayotgan ekanlar bobur aka oybek aka siz aziz jamoatdan ishlarini rivojini so'rab duo talablar shuhrat farruh akamiz vobkendan kelgan ekanlar alloh taolo yaxshilik bersin olim aka ana bu hujralarni yana ta'mirlash ishlari yana boshlandi kiraverishda işte, ko'rgan bo'lsalaringiz kerak inshaalloh ozgina havo isidi biz ishni boshladik inshaalloh yana ta'mirlashda bardavommiz siz aziz jamoat ehson qilishligini inshaalloh unutmanglar inshaalloh biz usiz har doim masjidni obod qilishlik uchun musulmonlarga sharoit yaratib berishlik uchun kammi ko'pmi farqi yo'q uni ehson qiziq ehsonni fazilati boshqa biz bugun harakatda bardavom bo'lsak alloh taoloni o'zi bizu yaxshilik beradi hoji habib bobo shifo talab ekanlar gulnora abdug'ani mohigul otabek muhabbat fayzulloh aka mavjuda nafisa g'afur aka shifo talab ekanlar inshaalloh barcha duo talablarini o'qidik alloh taoloni o'zi duo talablarini duolarini ijobat aylasin siz aziz jamoatni siz aziz muxlislarni uzoq yaqindan kelgan bosib kelgan qadamlaringizga ajru azimlar musofirda yurgan birodarlarimizni inshoolloh murodu maqsudlarni hosil aylab doim sog'u salomatlikda iymoniy hamjihatlikda iymonning mustahkamligida diydorlashmoqligimiz va dinlashimogligimiz iymonlashmog'imizni robbim hammalarimizga nasib aylasin bi rahmatiilh <laughs>